Nimaga desa, boshqa SMM komandalar endi Samsung qo'yayotgan talablarga javob berolmaydi. Sistemaga kirishida, bu kompaniya Samsung bilan ishlashida sababchilardan bittasi manman desam bo'ladi. Birga boshlaganmiz. 2014-yilda 360 kreativ agentligi bilan biza SMM bo'yicha eng samarali har bir sarflangan dollar uchun qaytgan eng yuqori samara natijasini olib, Samsungni o'sha e'tirofiga sazovor bo'lganmizda. Bu agentlik uchun Samsungga metrikalar bor. kuchli navbatcha olganda, hozirgacha ishlaydi. Hozirgacha ishlaydi. Nimaga desa, boshqa SMM komandalar endi Samsung qo'yayotgan talablarga javob berolmaydi. Bitta SMM agentligi 8 yil bitta korxonani xizmatini qilish. O'rtacha 6 oy bu prosta auditoriyani tonib, kompaniyani brendini mohiyatiga tushunish uchun ketadigan muddat deb o'ylayman men bu narsani. Lekin o'sha kompaniyaga o'sha vaqtida pulini to'lab, bir-biri bilan murommolasiz hamma narsasini joy-joyiga qo'yib ishlash uchun to'g'ri tuzilgan marketing komandasi kerak.